Madina qizim, adangga bir tilingni chiqarib qo'y. Hech ilonga adalik qilaman deb o'ylamavdim-da. Tayinlaning, bugun oyimnikiga boramiz. Oyingnikida ish qilib hayvonlar yo'qmi? Ayi, biza keldik. Qayoqdasiz? Voy, asolim Timur katta ona bo'lib qolibdi. Bo'tda yashading nima, zooparkda yashading nima, Timur. Kuyovjon, shu zeboginamni ukalariga qarab turing, biz azjon cho'miltirib chiqaylik. Mayli, men o'zi как раз bolachalarni yaxshi ko'raman. Zeboni ukalari shumi hali? Azizjon degani kim ekan? Azizjon bolam meni, o'zim shirinim, Mandan ko'p erkalatasiz, a? Qo'y, sani rangingni qara, sovuqligini, buni rangini qara, aboyimiz rangiga o'xshaydi. Timur, qani salto? Ana. Zebo, menimcha sani u bo'g'yapti. Yo'q, bo'g'mayapti, quchoqlayapti. Madinani singlisiga sog'inganman. Nima bunga kostyum shim kiydirib qo'ydingiz? Buni bugun boshini ikkita qilamiz. To'yi bugun Timonjonim. Oyim hech kim to'y yetmay qo'ygan, o'shaning uchun hayvonlarni to'yini qilib yuribdilar. Ertaga mana burgutimiz tug'ilgan kunini qilamiz, a? Zebo, ketaylik. Qozonimni qarang, rassosini chiqarishibdi, yuvib berib keting. Nima deyapsan, uni ketadimi o'zi? Ha, baviyni yuvaman. Qanaqa pishirtasan buningni? Tog'oraga qaynoq suv solib, bavidan solib, qozonni ivitib qo'yaman. 40 minutdan keyin oddiy suvda chayib yuborsam bo'ldi, top-toza bo'ladi. A, yo'q, e? Tezla shunda. Voy, buni istaraligini Bo'pti, oyi, voy, qurbaqa ham boqyapsizmi? Ha. Voy, boshida toji ham bor ekan, upsi shahzodaga aylansa kerak. O'pib o'tirma, foydasi yo'q ekan. Oyi! Oyi!